Voy, nima bo'lyapti bu yoqda? Толпа bo'lib ketdi-ku. Sol apangni sikin, sol. Futboldagilar keladi. Ur apasini sikin. Gul tashladimi, 10 kilo tilla tashladimi, tushunmayapman. Mana bu kim oyog'i? Oğlum долбоёб futbolkalik futbolkalik uribdi. Voy, jala, bu kimni bolasi bu? Qolib ketishyapti buni. Mana bu qiz borib, to'ydan bir kun oldin 10 soat salonda o'tirgan. Changi chiqdi. Bunisi nima qornini ushlab olgan? Etakchasiga chang kiribdi. Agar sizlarning to'ylaringiz mana shunaqa bo'lmasa, meni chaqirmanglar. Man sepadigan atirni boshqasiga olib berganing bilan undan maniforim kelmaydi. Yuraging gulzor, ichi tikanzor, meni qalbimga. Yuraging gulzor, ichi Boringizga shukr. Qolganlar yuribdi-yu, og'ir kuningda doim turib beraman. Tomoq og'riyaptimi? Yomon kuningda ham yaxshi kuningda turib beraman deganlar ko'ryapmiz. Hozir ovozini qaytarib ko'rsataman. Ichimda pikmicha chiqib ketdi. Men seni ko'ryapman. Lol. Ettire.